Hazır tepamızda nimet bulup turgan, ıssık desek ham aslında juda katta nimet bulmuş quyosh. Kechasi ahyon yo'llarimizni yoritib beradigan oyni Alloh taolo siz bilan bizga musahhar qilib qo'ygan. Musahhar degani bizga bo'ysunadigan qilib qo'ygan. Inson quyosh bilan oyni boshqara oladimi desa, yo'q. Inson quyosh oyni boshqara olmasa ham bu quyosh ham oy ham insonga xizmat qilishlik uchun yaratilganini aytmoqchi bo'ladi. Biz kunduzi mehnat qilishligimiz uchun bizga yorug'lik kerak ekan, ana yorug'lik sizlarga. Biz kechasi yo'l topishligimiz kerak bo'lgani uchun Alloh taolo yulduzlarni yaratib qo'ygan. Biz ovqat yeyishligimiz uchun Alloh taolo tog'i toshlardan o'simliklar, bu o'simliklarni yeb semiradigan hayvonlarni bir kun maz bir kun şu o'simligini ham hayvonni ham bo'g'izlab yeyoradigan biz insonmiz, hammasi bizni xizmatimizga qo'yilganini Alloh taolo bayon qilyapti va aytdiki, quyoshu oyni daibayn navbat manavbat almashadigan qilib qo'yganmiz. Asahhara lakumul layla wan nahar, va yana sizlarga kechasi yu kunduzini bo'ysundirib qo'yganmiz deydi Alloh taolo. Ana shu oyat karima bilan ulamolarimiz aytadilarki, boshqa shunga taalluqli yoki shunga o'xshash shu ma'nodagi oyatlarni misol ko'pchilik biladigan Amma surasini boshlovlarida va ja'alna layla libasa va ja'alna an-nahara ma'asha deydi Alloh taolo. Kechasini sizlarga libos qilib qo'yganmiz, kunduzni esa maishat, ya'ni kunduzdagi tirikchilik harakatingizni qilib turishligingiz uchun Alloh taolo sizlarga kunduzini kunduzi qilib qo'ygan deb marhamat qilgan. Yani bularni hammasini yig'indi qilsa ulamolarimiz aytadilar, bular hammasi vaqt deydilar. Vaqt, soat, payt, muddat, nima sezdirasiz, vaqt. Mana shu vaqt Alloh taolo o'zi zamon bo'lib turib, o'zi vaqt bo'lib turib, boshqa tomondan bularni vaqtning timsoli o'laroq bizlarga buni ne'mat qilib va hattoki bizga bo'ysunadigan ham qilib qo'ygan, ya'ni biz uchun yaratilganini bayon qilib beradi.